Assalomu alaykum, e'tiboringiz markazda o'zining so'nggi yangiliklari va ma'lumotlaringiz Sport News informatsion dasturi bugungi dasturimizda. Qatar maydonlarida o'zini ko'rsatishga imkoniyat berilmagan o'zbekistonlik hujumchi Bobur Abduxoliqov Ardabas muxlislariga xayrlashuv maktubini yo'lladi. Qaytganicha undan oldin Bobur Abduxoliqov Ardabas bilan xayrlashgani haqida ma'lumotlar keng tarqalgan edi. O'zbekiston terma jamoasi hujumchisi Bobur Abduxoliqov Instagram sahifasida chimkentlik muxlislariga rahmat aytdi. Qadrli Ardabas muxlislari, 2023 yilda klubning bir bo'lagi bo'lganimdan faxrlanaman. Sizlarning qo'llab-quvvatlashingiz orqali Ardabas o'z tarixida ilk bor Qozog'iston chempioniga aylandi dedi. Albatta, bu chempionlikda siz muxlislarning hissangiz katta. Faoliyatimni jonajon Nasaf klubimda davom ettirishga qaror qildim. Shuni unutmangki, men hech qachon Ardabas Chimkent shahri hamda siz aziz muxlislaringizni yodimdan chiqarmayman. Doim sizlarning muxlisingiz bo'lib qolaveraman. Hurmat bilan Bobur Abduxoliqov deb xayrlashuv maktubini yo'lladi Bobur Abduxoliqov. Haytgancha avvalroq Nasaf klubi Bobur Abduxoliqov transferini e'lon qilgan edi. Biz ham ishonamizki, Bobur Abduxoliqov o'z faoliyati davomida Nasaf klubiga juda ham katta marralarni erishishga yordam beradi. Mayli nima bo'lgan taqdirda ham biz futbolchiga omad tilab qolamiz. Shu bilan bugungi video roliklarimizga yakun yasaymiz. Keyingi video roliklarda ko'rishguncha xayr, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Sport News YouTube kanalidan uzoqlashmang. Biz sizlar uchun ishlashda davom etamiz.